O'zgazoil shirkati mas'uliga ko'ra, hozirda Rossiyadan keltirilgan AI80 markali sifatli benzin allaqachon Qashqadaryo, Samarqand va Buxoro yonilg'i quyish shoxobchalarida sotilmoqda. Importli benzin o'tgan haftadan boshlandi. O'zbekistonda hozir AI93, AI95 turdagi benzinning 1 litri 1650 so'm atrofida ekani aytiladi. Lekin Rossiyadan keltirilayotgan AI80 benzinining narxi 2700 so'mdan sotilmoqda. Zapravka mishki o'tgan o'sha narxdan o'rasi. Kartaga ham, yanaqaga ham. Markaziy Osiyoning boshqa mamlakatlari qatori O'zbekiston ham Rossiyada ishlab chiqarilgan oliy sifatli benzin va dizel yonilg'isining an'anaviy xaridori hisoblanadi. 2011 yil may oyida Rossiya energetika vazirligining mamlakat neft shirkatlariga chetga benzin sotishni to'xtatish haqidagi tavsiyasi ortidan O'zbekistonga ham bu mamlakatdan avtomobil yonilg'isi eksporti to'xtab qolgandi. Bu esa O'zbekistonda oliy sifatli benzin taqchilligini keltirib chiqargan va natijada O'zbekistonda shundoq ham qimmat bo'lgan oliy sifatli benzin narxlarining yanada oshib ketishiga olib kelgandi. Mutaxassislar fikricha O'zbekistonning o'zidagi neftni qayta ishlash korxonalarida oliy sifatli benzin ishlab chiqarish imkonlari yo'q. Benzin ta'minoti masalasida O'zbekiston va Rossiya orasida amal qiluvchi hukumatlararo shartnoma ham imzolanmagan. Rossiyadan O'zbekistonga benzin keltirish ishlari bilan esa turli xil xususiy shirkatlar shug'ullanib keladi. 2011 yilga qadar O'zbekiston Rossiyadan yiliga 150 ming tonna atrofida AI80, AI93 va AI95 turdagi oliy sifatli benzin sotib olgan. Ammo mahalliy tahlilchilar fikricha 29 million kishilik aholiga ega O'zbekistonning yonilg'i bozori uchun bu katta ko'rsatkich emas. Ayni paytda O'zbekistonning ko'pgina viloyatlari hamon benzin taqchilligini boshdan kechirmoqda. Xorazmda benzinni noqonuniy ravishda baland narxlarda olib sotish hollari nafaqat ko'chalarda, balki yonilg'i quyish shoxobchalarida ham avjiga chiqqan. Xivalik haydovchi Hakimjon shahardagi ayoqchilarda benzinni ustiga narx qo'yib sotishayotgani guvohi bo'lganini aytadi. Bu hammada qotgan shu gap. Nechoka bu Xivada boshqalardan men Samarqandga olib keldim, tinim Samarqanddan 2200 so'mga. Ondan ketib bermaydizi, ondan ketib beradim, bank kelsak beradim dedi. Xivalik huquq faoli Hayitboy Yoqubovning aytishicha, viloyatda yillardan beri benzin taqchilligi davom etmoqda. Buni tekshiradigan, o'sha ishni bir nazorat qiladigan hech kim yo'q. Har kim o'zi xon, o'zi sulton qabrida ish olib boryapti. Agar ko'rsatib qilib javob berishadi, narxi bunaqa bunaqa deb shunday savol beradiganlar, endi qariyalar, boshqa odamlar topiladi. Lekin olsang shu degan bir javobni eshitasiz. Rasmiylar esa O'zbekiston bo'ylab bir necha yildan beri kuzatilayotgan yonilg'i taqchilligining sabablari haqida shu vaqtgacha izoh bermaganlar.